Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga shokoladning glazuri tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga shakar kerak bo'ladi. Qozonning tagini yoqmasdan shakarimizni sovolamiz. Endi ustidan kakaomizni sovolamiz. Kakao ile galanski yoki turetski kakaodan ishlatsangiz yaxshi. Endi masalig'imiz ustiga sutimizni sovolamiz. Men bu videoda 2 porsiya qilganman. Shuning uchun ko'proq. Endi masalliqlarimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi gazimizni tagini yoqib, o'rta olovda qaynatishni boshlaymiz. Balon olov bo'lishi kerak emas. Sekin astalik bilan qaynashi boshlaydi. Buni har xil pragalarga, ruletlarga, tortlar ustiga bezak uchun ishlatishingiz mumkin. Iliq holda bo'lishi kerak, kremingiz oqib ketmasligi uchun iliq holda ishlatishingiz kerak. Mana glazurimiz quyuq holga keldi. Endi ustidan sariyog'imizni solib yaxshilab eritib olamiz va gazimizni o'chiramiz. Erib chiqqandan keyin mana glazurimiz quyildi. Tayyor. Tayyorlab ko'ringlar. Yoqadigan umiddaman.